Nahon, Havo, qayerdasan? Nizora xola bilan kollejdan hozir chiqdim. Qara, bitta narsa aytmoqchi edim senga. Nima? Hozir men bittasi bilan ko'rishgani ketyapman-da. Mabodo kinoying telefon qilib qolsa, uyda uxlayotibdilar degan, hop? Qayerga ketyapsiz? Qiz bilan emasmi? O'sha bitta qiz bilan shuni ko'rishib kelishim kerak edi. Поддержка qilib. Aka. Kim u qiz? Tanimaysan. O'rtamangda nima bor? Qanaqa gaplashasizlar? Ko'p gapirmagin, shuni поддержка qilasanmi, yo'qmi? Yo'q, akajon, qilaman. Shuni qilmasam kimga qilaman? Bo'ldi, aka. Kinamga o'zim aytaman. Короче, uyga boribdilar deyman. Ukam lekin ko'chada, uyda hech kim yo'q. Bo'pti. Ho'p, yaxshi, borib keling.